Mirishkor elining ulug'lari ko'p, kanda yangi bino ulug'lari ko'p. 11 o'g'il ko'rib ulg'aysa ota, o'nini yo'llaydi 10 viloyatga, mehnatga o'rgatib bolalarini, obod qilar yurtim dalalarini. Mirishkor elining ulug'lari ko'p, saraskan, keskan tol urug'lari ko'p. Mirzacho'l qumlari bo'lguncha gulzor, shu el farzandlarining hissalari bor. Azim Toshkent, Jizzax ham Sirdaryoda Mirishkor tub ahlidan ziyoda. Shaharlar sarvari shahrim Samarqand, jonajon elimning joniga payvand. Mirishkor elining ulug'lari ko'p, ganam, qoqir, qo'tir urug'lari ko'p. Farzandim bo'lsin deb elning bolasi, duoga qo'l ochar ota-onasi. Otalar so'zidan hikmatlar yog'ar, onalar ko'zida mehr nur barqar. Mirishkor elining urug'lari ko'p, ziyoli zahmatkash urug'lari ko'p. So'ragan do'stlarga aytaman maktab, tomon ovulda men o'qigan maktab. Tarixdan dars bergan ulug' insonni, avlodlar unutmas Temur Usmonni. Ishqabul Ahmedov birinchi ustoz, har doim qalbimda ehtirom, e'zoz. Majid Mamatovni qo'ymayman tildan, hayotni o'rgatdi bizga chin dildan. Mirishkor elining urug'lari ko'p, ko'kto'nli pandik to'p urug'lari ko'p. Qo'shxona, Sig'oliq, Do'ltik, Ho'liyalpoq, Ko'rbuloq, Buzovchi, tabarruk tuproq. Besh qo'llay bilaman baland pastini, sevaman sarg'aygan dala dashtini. Beg'ubor ko'nglimning ozori shunda, mushtipar singlimning mozori shunda. Mirishkor elining ulug'lari ko'p, Oboy Chashmizrak.